Yoshlar va ularning bandligini ta'minlash, ular orasida turli xildagi huquqbuzarlik va jinoyatchiliklarni oldini olish kelgusidagi rejalari bilan o'rtoqlashish maqsadida Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari va Mingbuloq tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i tomonidan tumandagi 20-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida hududdagi yoshlar bilan uchrashuv o'tkazildi. Davra suhbatida tizim vakillari tomonidan ta'lim sohasidagi shart-sharoitlarni, o'zgarishlarni, yangilik va yoshlarga yaratilayotgan imkoniyatlar to'g'risida gapirildi. Biroq imkoniyatlarga qaramay yoshlarning jinoyatga qo'l urishi yo'qolmayotgani, bu holat o'tgan yilga nisbatan kamaygan bo'lsa-da, bir dona jinoyat sodir etilgani ham, demak, qayerdadir yetarli ish olib borilmayotgani, mahalla vakillari, profilaktika inspektorlari va yoshlar ittifoqi bilan hamkorlikda ish tashkil qilinmayotganidan dalolat ekanligini ta'kidlab, voyaga yetmagan shaxslar tomonidan sodir etilgan og'ir va o'ta og'ir turdagi jinoyatlar to'g'risida misollar keltirildi. Muloqotda o'quvchilar ham o'zlarining mavzuga doir fikr-mulohazalari hamda takliflarini bildirib o'tishdi. 4 nafar o'quvchidan esa maktab sharoitlari yaxshilash borasida murojaat kelib tushdi. Ushbu murojaat va takliflar bo'yicha mutasaddi idora xodimlari tomonidan tushunchalar berildi. Tuman va viloyat darajasidagi murojaatlarni hal etish yuzasidan tegishli bo'lim va tashkilotlarga topshiriqlar berildi hamda ijrosi nazoratga olindi. Davra suhbatidan so'ng boshqarma vakillari maktab sharoitlari va kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ishlari bilan tanishdi. Aniqlangan kamchiliklar bo'yicha tegishli topshiriqlar berildi. Joylarda bu kabi uchrashuvlar davom etmoqda.